Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Biz dasturlarimizni davom ettiramiz va studiyamizga taklif etilgan galdagi mehmonimizni tanishtirib o'taman. Kino rejissyor Jahongir Qosimov. Jahongir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Mana bugun shunaqa bir paytki, har kuni teleekranlar orqali ko'ryapmiz, kuzatib boryapmiz. Juda ham bir yaxshi kinolar efirga berilyapti, yaxshi seriallar berilyapti va mana shu filmlarning ichida o'zbek milliy filmlari, o'zbek milliy seriallarini borligi albatta har birimizni xursand qiladi va mana shunday yaxshi kinolar, umuman kino va yaxshi kino insonning ma'naviyatini yuksalishida juda katta ahamiyatga ega, insonning o'sha kamolotida juda katta ahamiyatga ega va bu borada kino rejissyorlarining o'rni juda ham bir salmoqli deb hisoblaymiz va shu nuqtai nazardan suhbatlashish uchun studiyamizga sizni taklif etdik. Aytingchi, bugungi kunda o'sha xalqimizga berilayotgan kinolarni o'rnini siz nechog'lik bugungi kunda ahamiyatli deb baholaysiz, o'sha ma'naviyatini, kamolotini, dunyoqarashini oshirishda? Marhamat. Men o'ylaymanki, kino avvalambor bir katta bir ma'naviyat boyligi. Agar haqiqiy kino bo'ladigan bo'lsa, agar san'at asari bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy kino bo'lsa albatta. Chunki bu sizni qanday yashashga o'rgatmaydi. U ma'lum bir darajada sizga yo'l tanlashga harakat qiladi. Bu asar, har bitta asar, u kitob bo'lsin yoki bo'lmasa bir rassomlik bo'lsin yoki kino bo'lsin yoki hikoya bo'lsin, albatta sizga bir yo'l ko'rsatadi. Bunday, bunday yoki boshqacha bir agar shuni orqasidan borsang qanaqa bo'ladi, buni orqasidan borsang qanaqa bo'ladi degan ma'noda. Albatta yaxshi kino bu bir guruh insonlar bilan, ijodkorlar bilan birga yaraladi. Avvalambor bu o'sha yozishdan kelganda, ssenariydan, asardan, undan keyin albatta uni qo'lga olgan rejissyordan va kerak bo'lsa operator, rassom va qolaversa o'sha aktyorlarni to'g'ri tushib, to'g'ri tanlanib, o'sha bo'layotgan ssenariydagi voqelikka tomoshabinni ishontira olish. Biz ko'p ustozlarni bilamiz, Nabi G'aniyev, Komil Yormatov, ustozim Shuhrat Abbosov, Ravil Botirov, Yo'ldosh Azamov, hujjatli kinolardan Malik Qayumov. Bularni qilgan ishini hozir ko'rganingizda ham baribir qandaydir bir o'zingizga bir poydevor yasab olasiz-da, ko'rasiz. Hattoki mana Facebook, internetlarda ham ko'ringan o'sha Komil Yormatov olgan Ibn Sino filmidagi bir parchani haligi bir shaharga vabo kasalligi kelganda, qochib ketganda Ibn Sino shogirdi bilan o'sha shaharga kirib boradi kurashish uchun. Shu epizodini ham Facebooklarda bolalar qo'yishdi. Qarang, bu bo'lmasam o'sha Ibn Sino 40-chi yillarning oxirida olingan kino. Lekin bugun ana o'sha sahna qanday bir aktualligi bilan javob beryapti-da. Shunday. Yoki o'sha yerdagi replikalarni qarang-da, o'sha Ibn Sinoning gaplarini. Demak, o'sha birinchi o'rinda qo'rqmaslik kerak deydi. Shogird aytadi, biz nimaga o'tga boramiz, o'lib qolamiz-ku deydi. Yo'q deydi, biz uni tuzatganda boramiz. Va birinchi ko'rishayotganda Ibn Sino kelibdilar, Mavlono deb quchoqlashib ko'rishmoqchi bo'lganda haligi shahar egalari. Yo'q, birinchi o'rinda biz quchoqlashmasdan ko'rishimiz kerak deydi. Keyin sizlarda yangi kiyim bormi, shuni almashtirib olish kerak deydi. Va toza suv bormi, yuvib olishga. Va shu bilan bizga o'sha davrdagi, demak, bugungi bo'ladigan qaysidir bir savollarga javob beradi. Men bu bilan nima demoqchiman? Albatta, hozir faqat biz emas, butun dunyoga kelgan bir tashvish. Mani ko'p chet el do'stlarim Rossiyada, Italiyada, Egiptda, Turkiyada hamkor do'stlarimiz bor, shular bilan gaplashtiramiz internet orqali, shular hayron qoladi. Yana ikkinchi tomoni bor, bizni xalqimizni sabrli, chidamliligi. Shunday. Va xalqimizni nochor odamlarga yordam berish masalasiga hech ikkilanmay yordam beryapti-da. To'g'ri, shaharda katta balkim bilinmas, lekin qishloq joylarda juda ko'p narsa, shu narsa ahamiyat berilyapti, ko'rilyapti. Jahongir aka, bilasizmi,
kinoni kuchi shunday bo'lish kerakki, insonni bir holatdan ikkinchi holatga o'tkaza olish kerak-da. Masalan, uchun tasavvur qiling, siz u biz o'sha tushkun holatda bo'ladigan bo'lsak, o'sha kinodan shunaqangi bir motivatsiya olishimiz kerakki, kuch, energiya olishimiz kerakki, yaxshi kino bo'lsa agar. O'sha tushkun kayfiyatdan biz xolis bo'lib, yaxshi kayfiyatga qaytishimiz kerak-a. Qaysidir ma'noda bir o'zimizni ustimizda tafakkur qilishga undash kerak o'sha kino. Shu nuqtai nazardan olganda ham kino rejissyorlarni oldida bugungi kunda juda katta bir mas'uliyatli vazifalar bor va har kuni o'sha qahramonlar haqida gaplashyapmiz. Bugun shak shubhasiz aytishimiz kerakki, qahramonlar bugun shifokorlar. Qahramonlar bugun shifokorlar va sizda ham menimcha ma'lum bir rejalar paydo bo'layotgan bo'lsa kerakki, mana shu shifokorlarimiz haqida bir film olish. Albatta, hozirgi kunda butun dunyo buni ta'kidlayapti. Shu frontda birinchi chizig'ida shu qizil zonasi deymiz. Faqatgina shifokorlar. Bular o'sha shu kasal odam bilan birgalikda muloqot qilib, shularni davolashdi. Lekin hozir ko'ryapsiz, bu achinarli hol. Bir nechta shifokorlar butun dunyo bo'yicha kasallanib vafot etyapti. Lekin shunga qaramay baribir kirishyapti shu doktorlar. To'g'ri aytamiz, bular Gippokrat qasamini ichgan, boshqa, lekin ularning hammasini bola chaqasi bor. Shunday. Orzu havasi bor. Lekin bular baribir boshqacha odam ekanda. Ben 18. kvadrat filmini olayotganimda bir sahnasi bor edi, shu g'orda düşmanlar shularga bir ikkita granata otib o'sha g'orga kirish kerak. O'tsa endi otishma bo'lyapti. Syomkada bizda o'sha kursantlar yordam beryapti-da, Chirchiq shahridagi. Keyin oxirgi kursantlari. Keyin shunaqa zadacha qo'yildi. Bular endi o'sha demak shturm bilan kirish kerak. Kirdi endi. Syomka qilyapmiz. Keyin syomka tugagandan keyin men aytdimki, endi bu kino dedim. Hayotda ham shunaqa kirasizlarmi desam, kiramiz dedi. Men aytdim, hozir mana syomka paytida bir ikkita yiqilding, garador bo'lding, qilib olyapmiz. Shunaqa bo'ladi desam. Aka, bu bizning ishimiz-ku dedi. Men shunda bularga bizning tinchligimizni saqlaydigan o'sha paytda askarlarga qoyil qolgan bo'lsam, bu safar shifokorlarga qoyil qolyapman-da. Chunki bular ertaga nima bo'ladi, kasal bo'lib qolsam qanaqa bo'ladi degan narsani o'ylamasdan bu mani ishim-ku deb kirib ketyapti-da. Avvalambor ularga hammasiga savol o'tiraman. Avvalambor ular hammasi sog'omon qaytsin uyiga. Agar shular bo'lmasa juda ko'p narsalar bo'lib ketishi mumkin, xudo ko'rsatmasin. Va siz to'g'ri aytdingiz, shular to'g'risida bitta emas, bir nechta filmlar olinadi. Bir emas, bir nechta hikoya, balkim romanlar yozilar. Va umuman san'at mana shu koronavirusdan keyin menimcha umuman o'zini bir obyektivi deymiz, endi kino bo'yicha obyektivini sal boshqa tomonga ham o'giradi deb o'ylayman. Albatta. Mana bugun ko'ryapmiz, xalqimiz saxovatpesha, xalqimiz bir-biriga juda ham mehribon va shu nuqtai nazardan olganda siz rejissyor sifatida oddiy insonlardan ko'ra mana shu holatlarni ko'proq tushunasiz, anglaysiz, tafakkur qilasiz va ilhomlanasiz, to'g'rimi? Qaysi jihatlari sizni bugungi kunda ilhomlantiryapti, mana shu xalqimizni mana shu kundagi qaysi bir fe'l-atvori deymizmi, xislatlari deymizmi ilhomlantiryapti? Xalqimiz juda qo'l ochiq. Buni ko'rib turamiz endi ko'pchiligi. Shunday. Hamma emasdir balki. Lekin juda ko'pchiligi o'sha qo'li yetadigani shularga yordam beryapti hali. Bitta masalan o'sha internetlarda ham o'qiyapmiz, o'sha Facebooklarda ham, boshqalarda ham o'sha diniy tomondan buni qanaqangi foydasi borligini, demak qandaydir bir lekin baribir odamni o'ziga bog'liqda, yana millatga bog'liq deyman-da, mentalitetga bog'liq deyman-da.
Doğru, belki başka joylarda ham şuna hangi narsalar var, lakin ben ko'pincha başka joylarda mesela işte devlet yordam beryapti, devlet münce mablag' ajratdi, devlet münce ko'taryapti deb degan narsani eshityapman. Lekin ma'lum bir qaysidir bir mana İtalya futbolchilari butun ligasi bir oy oylik olmaymiz shu yordam bo'lsin deyapti. Lekin bizda oddiy bir kichkinagina bir firmasi bo'lib bo'lgan odam ham karishga piyoz yetishtiradimi, makaron chiqaradimi, tsexi bor. Shular ham yordam beryapti-da. Millioner yo milliarder bo'lish shart emas. Demak ko'ryaptiki, men savob uchun qilyapman, ertaga bir peshonamga bir narsa yozilar, narigi dunyoda javobim osonroq bo'lar deyotgani yo'q. Balki shuda bordir ko'nglida, lekin bu birinchi daraja emas, bu birinchi daraja o'sha odamgarchiligi, insonparvarligi, o'sha yonidagi qo'shnisi yoki bo'lmasam keyingi mahalladagi odamlarga nochor odamlarga yordam berish, yordam qo'lini cho'zish bu menimcha bizni millatimizni mentalitetida bor narsa. Chunki biz urush ko'rganmiz, ocharchilik ko'rganmiz. Bu genda bor. Balki bu yosh tadbirkorlarda ko'rmagandir. Lekin shu qonida bo'lgani uchun shu narsa boshqacha bir jo'shadi va buni albatta olqishlash kerak, buni albatta gapirish kerak. Bu aslida bular ham qahramonlar. Buni gapirish kerak. Buni indamay qo'ymaslik kerak. Ular balki aytmayotgandir. Men qilyapman, men mana yordam qilyapman deb. Kimlardir eshigini tegiga hech kimga aytmasdan nom nishonsiz tashlab ketdi. Bizga xos xususiyat, fazilat bu. Bu menimcha o'sha o'zbeklarni o'zbek millatini shu ushlab turadi. Burovlardan ajrat turgan shuni shu narsasi. Baribir har bitta millatni o'zini bir asal joyi bor-da. Masalan, italyanlar qo'shiq aytsa, fransuzlar masalan bir rasm chizib go'zallikka moyil bo'lsa, bizda mehr, saxovat, bir-biriga yordam. Shunday. Bu eng birinchi narsa turadigan narsa shu. Shunday. Mana rejissyorlarni oladigan bo'lsak, har bir rejissyor o'zini o'sha dunyo qarashidan kelib chiqib, turli xil bir janrlarda kinolar oladi-da, to'g'rimi? Misol uchun komediya, kimdir tragediya. Sizda ko'proq qaysi janrlarga moyillik va kelajakda qaysi janrlarda bir katta bir asar ustida shu kecha kunduzda bosh qotiryapsiz? Men birinchi film ishlaganimda, o'sha qisqa metrajli film ishlagan, Changek ishlaganimda. Men o'sha kinoga Belisaki rahmatli Abzal chaqirdi dedi. Sen şu kichik kinoni sen oldingmi dedim. Men aytdim, ha, sen yur bu yoqqa dedi. Sen gitti kino beramiz. Xohlagan mavzuda olgin dedi. Keyin shunda do'stim Zulfiqor Musoqov bilan ustozimiz Musoy Muhammadjonov komediya bor, shuni olgin Jahongir dedi. Men aytdim, endi komediya changag endi men seriozniy rejissyorman, komediya olmayman sen Belisaki ketdilarki. Jahongir men Daniyelda o'qiganman, Georgi Daniyelda ustozim bo'lgan. Shu aytgan edi. Odamni yig'latish yoki qayg'uga solish oson kinoda. Kuldirish qiyin. Agar sen komediya yaxshi olasang, demak yaxshi rejissyor bo'lasan deb bir aytdilar. Shundan keyin Sho'r peshinlar degan film komediyani oldim. Va undan keyin Dev pakana yoki bo'lmasam shu detektiv janrida Shaytanat yoki bo'lmasam Boyevik jihatda 18-chi kvadrat drama bo'yicha nazira, xullas har xil janrlarda olib ko'rdim. Hamma janrlarda olib ko'rdim. Chunki qaysi bir asar qiziq bo'lsa, uni demak olishingizga bilasiz-da, uni janrdan ajratmaysiz. Mana kuni kecha hozir ham ish ketyapti. Isxoqxon Junaydulla Xo'ja Ibrat haqida filmni azgina qoldi, mana tugatyapmiz. Bu kishi endi juda bir katta alloma bo'lgan, tarixiy drama endi deylik. 20 tilda gaplasha olgan, 7 tilni mukammal bilgan odam. 14 ta kitob yozgan shu haqida. Ma'rifatparvar odam haqida. Film ishladik. Ssenariy mualliflari bu Nurulla Abbosxon, Abduqayim Yo'ldosh, operatorimiz Rustam Murotov, kompozitor Dmitriy Yanov-Yanovskiy. Menimcha xalqqa bir manzur bo'ladigan
salmoqli bir film qilishga harakat qildik ve o'ylaymanki mana shunday filmlarni tomoshabinda o'sha sabr toqat bilan ko'rish kerak-da. Shunday. Nima uchun sabr toqat bilan ko'rish kerak deyman? Chunki albatta bu yerda komediya yoki bo'lmasa bir detektiv yoki bo'lmasa action degan narsalar yo'q, lekin shu butun bir odamni tarixida o'sha davrni O'zbekistonni, o'zbeklarni tarixi aks etgan. Bu ma'rifat parvarlarni hayoti aks etgan. Ve o'sha davrdagi biz qanday yashagan edik? Nimaga erishgan edik? Ve mesela o'sha Sho'ro hukumati, deylik o'sha 37 yıl nimadan bizni mahrum etganini shu filmda ko'rib tomoshabin anglashi mumkin. Mandan tashqari Yolqin To'chiyev yaxshi bir film tugatyapti. Bu Faridaning 2001 qo'shig'i degan. Juda bir uyam taxminan shu davr 1920-1910 yillar davri haqida. Va Jahongir Ahmedov mana adashim. Ya mana tugatyapti bu Ilhaq degan film, badiy film. Bu o'sha ona haqida 5 ta bolasi urushdan qaytmagan. Drama bu fojia. Lekin shuni ham o'sha o'zbekni boshiga tushgan, ayolni boshiga tushgan ko'rgiliklar haqida. Va o'zbekni bir matonati haqida. Matonati haqida. Tushunasizmi? Yana qaytarib aytmoqchiman. Bunaqa qiyinchiliklar, bunaqa sinovlar har bitta xalqni boshiga tushadi, albatta. Lekin har bir xalq, har bir elat, har bir millat o'zicha buni yengishga harakat qiladi. Shu jumladan o'zbeklar qanday yengdi shuni? O'zbek onasi yoki o'zbek yigiti yoki o'zbek ma'rifatparvari qanday shu bilan yashab va qanday shuni yengishga harakat qildi? Haqida san'at mana shu o'zi asli. Shunday. Mana rejissyorlarni sanayapsiz. Bugun o'sha tilga olsa arziydigan rejissyorlarimiz ko'p va albatta ularga bir voris tariqasida, shogird tariqasida bugun yangi yosh rejissyorlar ham yetishib kelyaptiki, ularga bugun ta'limni dunyo standartlari darajasida bermasak, albatta kino hamma narsa tez rivojlanyapti. Mana kinomiz ham ko'z tegmasin, oxirgi yillarda yaxshi bir darajalarga ko'tarilyaptiki, har birimizni xursand qiladi. Shogirdlar masalasida nima deya olasiz? Shogirdlar bor, yoshlar juda hozir chanqoq. Sababi bular albatta har bir institutni bitirgan yoki bitirayotgan yoki o'qiyotgan talaba yaxshi rejissyor bo'laman deydi yoki yaxshi operator bo'laman deydi yoki yaxshi bir aktyor bo'laman degan bir niyat bilan oliygohga kiradi va bitiradi va shu bilan birgalikda shu katta bir hayotga yo'l qo'yadi. Shunda eng kerakli narsa bularni qo'ldan mahkam ushlab olish. Rasmi, chunki afsuski bir paytlar shunday sharoit kam edi. Bolalar to'g'risi ko'chaga chiqib ketdi. To'yga, reklamaga, klipga, to'g'ri, o'tda ham kadrlar kerak, o'tda ham kimdir syomka qilish kerak, uni kimdir yasash kerak, u ishlarni ham kimdir qilish kerak, lekin ularni asosiy tirichilik shunaqa bo'lib qoldi va bular uzoqlashib ketdi, ko'p talantli yigitlar. Bular hozir qaytyapti kinoga. Men o'ylaymanki, buning uchun o'sha O'zbek kino milliy agentligi shularni qaytarishga, shular bilan birgalikda ishlashga alohida e'tibor berish kerak. Va prezidentimiz oxirgi chiqargan kino haqidagi rivojlantirish haqidagi qarorida ham 10 soatlik qisqa metrajli filmlar ishlash o'zbek kinoga topshirilgan va shunga alohida mablag' ajratilgan. O'ylaymanki, mana shu 10 soat degani bu 20 ta film degani, ya'ni yarim soatda. Va 20 ta yigit, yosh yigit har yili talantlilari biron bir narsa o'ziga film davlat bergan puldan
o'zi xohlagan va o'sha ustozlar bilan birga maslahatim bilan kino qilishga harakat qilib ko'radi. Shunday. Va men o'ylaymanki, bu nafaqat men, biz ham yosh bo'lganmiz. Albatta kimdir kinoga yetaklab kelish kerak. Boya aytdim-ku, meni masalan shu Melis Abzalov yetaklab olib kelgan bo'lsa, kelsam kino qilsam bir yaxshi bir kino qilgin deb. Shu bir kinoga menga turtki bo'ldi yoki boshqa bir hamkasblarimni ham aytish mumkin. Kimdir nimagadir sababchi bo'ladi. Va biz ham endi yoshimiz bir joyga borib qoldi, shuning uchun biz ham o'sha yoshlarni qo'ldan yetaklab albatta kimgadir ustoz bo'lib shularni to'g'ri yo'lga boshlab olsak, keyin shu bilan o'sha yigit katta bo'lgandan keyin balkim bizni eslab. Shunday, shunday. Jahongir aka, bilasizmi, shunday bir davlatlar borki, asl qahramonlarni topolmaydida, o'sha qahramonlarni qaysidir ma'noda yasaydi, kinoga olib chiqadi, dunyoga ko'rsatadi. Lekin bizda shunday bir imkoniyat borki, qahramon ko'p. Juda ham ko'p qahramonlarimiz. Buni tarixga qarasak, 1000 yilligimizga qaraydigan bo'lsak, juda ham qahramonlarimiz ko'p. Endi ularni kinoni vazifasi shundayki, ko'rsatish kerak, xalq bilish kerak, xalqi ma'naviyati, xalqi ma'rifati o'sha 1000 yillarda qanday bo'lganligini albatta kinodek bir ko'rsatib beradigan bir jihat bo'lmasa kerak. Shu nuqtai nazardan olganda rejissyorlarni ayniqsa kino rejissyorlarini mas'uliyati juda ham katta bo'lishi kerak va bu yo'lda sizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ijodlaringizda ulkan zafarlar tilaymiz. Rahmat. Bizning qarzimiz ko'p. Shunday. O'sha aytayotgan qahramonlar juda ko'p. Kinochilarni qarzi ko'payib ketdi. O'ylaymanki, sekin-asta hammasidan bo'lmasa ham, sekin-asta qarzlardan uzilishga harakat qilamiz. Bu yo'lda sizga zafarlar tilaymiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Bizdan uzoqlashmaysiz, dasturlarimiz davom etadi. Uyda qoling.